Assalomu alaykum, hurmatli pompaloqchalarim, o'zimni pari qizlarim, o'zimni chiroylilarim, помпушка larim. Sizlar uchun zo'r model topib qo'yganman. Ustimdagi modelni qaranglar. Вообще шикарный. Buni shtampilini kiygansizlar, hammanglarga yoqqan. Endi Kupra model, Kupra Tencel materialdan sizlarga спец заказ ga olib kelganmiz. 70 gacha размер bor, to'g'ri aytyapman, размер 70 gacha to'g'ri keladi. Большой мерка. Eng kichkinasini men kiyganman. Hozir 50 54 bo'lib qolganman. Eng kichigi 50 52 dan boshlanadi. Katta размер lari 70 gacha. Ranglari так, фисташка, mana bunaqa коричневый, темный, серый deysizmi, qorani светлый si deysizmi, синий aralashganmi, juda ham chiroyli комбинировать qilingan. Materialni ichidagi rangiga qaranglar, узор lariga. Однотонный emas, zebra zebra qilingan. Bu yilgi eng trenddagi, modadagi material. Tenselni bahosi ham zo'r, o'zi ham. Keyin yaqinroq keling, gulim. Mana buni qaranglar, qizlar. Mana bu ручной работа. Bittalab qo'lda qilingan. Mehr bilan qilingan ko'ylak, ko'rasizmi? Qo'llarigacha. Kiysanglar, xonzoda bo'lasizlar. Bu yilgi eng trenddagi yozgi вечерний ko'ylagimiz shu bo'ladi. Bundan zo'rini topa olmaysizlar. Oddiy shtampil kiyib bora olmaysizlar. Sizlar uchun Tencel olib kelib qo'yganmiz. Kupra Tencel, qizlar. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Narxini bomba скидка qilib 299 ming so'mga beraman. Доставка xizmatlarimiz 12 viloyatga bor. 24 soat ishlaydi. Telegramdan mana bu nomerlarga alo desanglar yoki Telegramdan просто так barmoqlaringlarni o'ynatib qo'ysanglar, o'zim доставка dan chiqarib beraman. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Do'konimga marhamat qilinglar. Hammanglarni xizmatingizda o'zim bo'laman.